O'zbekiston tomonimi internet sahifalarida ko'zim tushib qoldi. Sal avvalroq Suriya davlatidan, Iroq davlatidan falon miqdorda qochqin olib keldi degan xabarlar bor-da. Mana mushkulotga tushib qolgan Suriyadagi, Iroqdagi ayol, o'zbek ayollari, o'zbek bolalari mushkulotga tushib qolganda bular olib keldi o'zbek tarafida, tezlikda olib keldi samolyotlar bilan. Ammo mana men mushkul ahvolga tushib qoldim hozir. Ammo haligacha javob yo'q, mana yangi yil kelishiga oz qoldi. Bu tarafdan sado chiqmayapti. Qochqinlik boshpanasi 2017 yil fevralda bekor bo'lganidan keyin to mana shu paytgacha arizabozlik, ya'ni da'vo arizasini topshirishlik bilan shu paytgacha salkam 3 yillik vaqt o'tdi. 2015 yili iyul oxirida operatsiya bo'lib qoldim, yuragimni operatsiya qildirdim va 5-chi bolam 2015 yili tug'ildi. 2019 yil 19 martida O'zbekiston elchixonasiga ayolim bilan birga bordik. Qochqin bo'lib yashash oson emas, ham ijara uy. Shu yerga borib elchi janoblari bilan suhbatlashdik. Elchi janoblari tushuntirdiki, O'zbekistonga qaytinglar, qaytsa hech qanaqa bosh og'rig'i bo'lmaydi, xudo xohlasa qo'yvoradi sizlarni dedi. Agarda shunga rozi bo'lsanglar, telefonlashamiz, kelinglar dedi. Oradan 2-3 oy o'tkazib, 2019 yil 31 iyul kuni o'zim bordim. Palanka metrodagi O'zbekiston elchixonasiga borganimdan keyin O'zbekiston elchisi shtativlarini o'rnatib meni video syomka qilib oldi. Bu video syomkada O'zbekistonda nima ishlar sodir bo'lganini bir chetdan aytib berdim. Elchi janoblari video syomkani Toshkentga komissiyaga yuboradigan bo'ldi. Bu komissiya SMB, MVD, diniy idoradan tashkil topgan hay'at komissiyasi bo'lar ekan. Bu komissiya bu nimani ko'rib chiqar ekan, video lavhani ko'rib chiqib, bo'pti, kelaversin deb dabro bersa, ya'ni tasdiqlasa, menga yo'l ochilar ekan. Bu voqeaga mana 4 oydan oshiqroq vaqt o'tdi, haliyam elchixonadan javob kelgani yo'q. Rossiyada bilasiz, polis degan narsa bor, meditsinskiy polis degan narsa bor, OMS deyiladi bu narsa. Shu narsa yo'q. Mana men 3 salkam 31 oydan beri meditsina xizmatidan mahrum bo'lib qolganman-da. Mana bu yurakka klapan o'rnatilgani uchun, mexanik klapan o'rnatilgani uchun juda qiyinchilik bo'lyapti menda. Elchidan javob kelmayapti. Qisqasi qiyin holat bo'lyapti. Farzandlar katta bo'lyapti. Rus maktablarini bitirdi farzandlarim, katta farzandlarim. Birortasiga hech qanaqa shaxsini tasdiqlaydigan narsa bermadi-da. Farzandlarni ham toqati toq bo'ldi-da. Bu yerdan umid qolmadi-da. Shundan keyin nima qilamiz? Bolalar, farzandlar bo'ldik. Bu to'ydek o'z Rossiyadan pasport bermaydigan, boshpana bermaydigan joyda nima qilamiz yashab deb o'g'lim 11 noyabr kuni ketvordi. Endi menga kelsak, meditsina xizmatiga muhtojman-da. Kardiolog nazoratida turishim kerak umrim oxirigacha. Ikkita tabletkam bor, ichadigan umrbodga ichadigan tabletkam bor. Bu tabletkalarni ichishim kerak. Shu sabablarni vaj qilib elchixonaga aytdim, elchi janoblariga aytdim. Shunaqa qiyinchilik bo'lyapti. Ham ijara to'lovi bor, ham farzandlar katta bo'lyapti. Ham meni salomatchiligim borasida manaqa qiyin vaziyatga tushib qoldik deb elchi janoblariga tushuntirdim. Elchi tushundi, bo'pti dedi. Toshkentdan haligacha javob yo'q. Eng asosiy nima? Mana 8,5 yilga ketyapti. Xalqaro qidiruvda turibman haligacha. Federal qidiruvda turibman, Rossiya federal qidiruvda ham. Xalqaro qidiruvda turibmanda, o'zbek tomoni faqat kesagina chiqaramiz qidiruvdan degan talab qo'yganda o'zbek tarafi. Ham nogiron invalidnost bor, ham farzandlarda kattaygani bor. 5 ta farzand, birorta farzandda shaxsini tasdiqlovchi hech qanaqa hujjati yo'q. Birinchi o'rinda meni salomatchiligim qiynayaptida. Grajdan sadesvedagi Yelena Yurivna Burtina, Leyla Ragozina degan ayollar bor bu yerda. Bular aytdiki, biz Rossiya hududiga dedi.
Afrika davlatlaridan, Arab davlatlaridan, Afg'onistondan qochqinlar keladi dedi. Mabodo bularni qochqinligi bekor bo'lib birorta mushkul ahvolga tushsa dedi. Biz bu qochqinni elchixonasiga yozma ravishda murojaat qilamiz. Bir qochqinning Rossiya hududida qiyin ahvolga tushdi deb vaziyatini bayon qilsak, bir oy qolmasdan elchixonadan xodim kelib, o'sha mushkul ahvolga tushgan o'zini fuqarosini tezlikda o'zini yurtiga olib ketadi dedi. Ammo mana men mushkul ahvollarimni sanab o'tdim. 4 oydan o'tdi, O'zbekiston tomonidan haligacha sado chiqqan yo'q.